Bu kitap 2002 yılı Fransuz nashriyotida o'zbek tilida çıkan. Hay ibn Yagzon nomi ostida çıkan. Hay ibn Yagzon bu ilk bor Abu Ali ibn Sino tarafından yazılgan bir falsafi kitap bo'lgan. Undan keyin onu ibn Tufayl yazgan, başkaları yazgan. Kelib bu hatta ki Avrupa madaniyatiga Robinson Crusoe sifatida singgan. Bu endi tasavvuf yo'lida yozilgan bir narsa edi. Mening romanimda hodisalar bunday bo'ladi. Bir oddiy yozuvchi, Shayxov nomli bir yozuvchi tush ko'radi. Uning tushida Ibn Sino go'yoki o'lmagan ekanda, o'sha boqiy hayot sirini topgan ekan. Va shu boqiy hayot sirini topganida uni o'quvchilari o'sha demak narsani qo'llariga, yuzlariga surayotganida o'layotganida bir ari shogirdni qo'lini chaqib olib, bu narsa tap etib yerga tushadi-yu, ari ichadi bu narsani haliga o'sha suyuqlikka. Va Ibn Sinoning ruhi tiriladi-yu, lekin badani tirilmaydi. Va bu ruh butun ming yillik davomida, masalan, Istanbulda Lola davri paytida yoki Florensiyada Medici va Savonarolalar paytida yoki masalan Turkiston muxtoriyati uchun kurashganlar orasida turli bir paytlarda va vaqtlarda paydo bo'lib yuradi bu ruh. Kezgin kezuvchi bir ruh, begona va yoki musofir ruhi. Va o'sha buyuk bir qandaydir hodisalar ro'y berganida shu orqali masalan shayxib hozirgi kunga taqqoslaydi, qiyoslaydi. Va bu yerda haligi boqiy suvi ichgan ari bor. Arining obrazi. Arilarga qarasangiz agar arilar o'z masalan taraqqiyotida, o'sishida xuddi tasavvufdagidek pog'ona o'sishar ekan. Avval tug'ilganida enaga bo'lar ekan, keyin farrosh bo'lar ekan, keyin quruvchi bo'lar ekan, hali kataklar, mum kataklarni qurar ekan, keyin qanotini qoqib uni qorovullar ekan, keyin butun arini uyasini qorovullar ekan va oxirul oqibat parvozga chiqar ekan. Xuddi tasavvufdagidek edi, bu ruh parvozga chiqishidagi tayyorlanish etaplari, pog'onalari bor ekan. Ana shu o'sha ari, Sin nomidagi arining demak hayoti ham bu chambarchas bo'lib ketadi va oxirul oqibat shu ari yana Ibn Sinoning ruhini masalan Amerikada tadqiqotlar olib borayotgan bir qamoqda uchratadi va chaqib, demak, bu roman shu nuqtada tugaydi. Bu narsani 99-yi yillarda yozganligim tufayli ko'proq o'sha ming yillik davosi bor edi o'sha payt. Ming yillik nima berdi odamzodga, o'zbeklarga nima berdi deb turib. Tarjimon amerikalik Shelley Fairweather Vega degan ayol, noshirlar negadir hozir mana shunday romanlar payti degandek o'sha 99-yi yil yozilgan romanni birdaniga ko'tar qila boshlashdi va hozirga qadar masalan mana endi taqrizlar chiqyapti, hamma hayron. Bu bittasi hattoki yozibdi, men jinlar bazmini ki ajoyib kitob deb o'ylagan edim, bunisi undan ham yaxshiroq ekan degandek mani shoshirtirib hayron qilib qoldirishyapti. Aslida mani yozgan narsalarim, masalan agar o'zbek tilida yozadigan bo'lsam o'zbek o'quvchisi uchun yozaman. Ya'ni yaqinda man bunga e'tibor berdimki, ayniqsa tarjimonim bilan birga o'tirganimizda qarab oqsam o'zbek tili shunchalik mushkul ekanki, masalan men yozgan o'sha o'zbek tili, chunki o'zbek tili uchun yangi bir qandaydir vazifalar topishga harakat qilaman, yangi imkoniyatlar topishga harakat qilaman deylik-a, masalan hozirgi zamonaviy o'zbek tilini kengaytirish ma'nosida yoki u ilgari bormagan joylarga yetib borish uchun. Shu nuqtai nazardan qarasam tarjimonga juda og'ir bir mushkul bir vazifa yuklar ekanman. Agarda men tarjima qilish uchun yozadigan bo'lsam, tarjimonlarni birinchi navbatda o'ylardim. Yo'q, ruscha yozganimda ruslar uchun yozar ekanman yoki rus sezabonlar yozar ekanman, inglizcha yozganimda ingliz zabonlar uchun yozar ekanman, o'zbek tilida yozganimda albatta o'zbeklar uchun.
Hozirgi zamonda, masalan, ayniqsa internet bor zamonda, Facebook bor yoki ijtimoiy tarmoqlar bor zamonda qisib qolish, birovni og'zini yopish juda qiyin. O'qimoqchi bo'lgan odam osonlikcha internetdan topib oladi kitoblarimni, bemalol o'qiydi. Xudoga shukrki, hozirgi zamonda masalan haligi senzura degan narsalar, boshqa narsalar yoki yozuvchi bilan o'quvchini orasiga o'rtachilik qiladigan kuchlarni kirishi kamayib ketgan. Hattoki agar nomimni yo'q qilishga harakat qilishsa ham, lekin kitoblarim bor. Shuning uchun o'qimoqchi bo'lgan odam bemalol o'qiveradi. Aslida adabiyot masalan o'zingni xalqing uchun yoziladi, o'sha tilda yoziladi. Masalan o'zbekcha yozadigan bo'lsang, o'zbek o'quvchisi uchun yozasan. Endi uni masalan chog'lab masalan deylik boshqa millatlarga yuqtirasanmi yo yegizasanmi, u boshqa bir gap. Mani nazarimda masalan mana deylik mana Xolid Husayni deylik yoki afg'onistonlik yoki Atiq Rahimi deylik yoki deylik mana Elif Shafoq turklardan, bular o'zini hayoti to'g'risida ingliz tilida yozadigan bo'lishdi. Ingliz tilida bu ham bir yo'li nazarimda, o'zbeklar orasidan ham yoki markaziy osiyolik yozuvchilar orasidan ham ingliz tilida o'z hayoti haqida yozadiganlar paydo bo'lishsa kerak. Lekin masalan shaxsan men uchun bu masalan masala bu biroz pokakka o'xshagan narsa. Puchmasizsala. Chunki agar men inglizcha yozadigan bo'lsam, ingliz hayoti to'g'risida yozaman. Ya'ni o'zbeklar hayotini inglizchaga o'girib yozishga na dedim, na farosatim, na boshqa narsam, na tabim boradi. Shu nuqtai nazardan endi bu shaxsga bog'liq bo'lsa kerak, nazarimda kelajakda o'sha ingliz tilida yozadigan o'zbeklar paydo bo'ladi yoki deylik mana bu yerda tug'ilgan, Angliyada tug'ilgan ikkinchi nasl o'zbeklar bor. Ingliz tili ona tili bo'lgan o'zbeklar bor. Bular bir kun emas, bir kun mana Olmoniyada turk yozuvchilari hozir Olmoniyaning eng zo'r yozuvchilariga aylangandek, ular ham masalan o'zbek bo'lishiga qaramasdan inglizlarning eng yaxshi yozuvchisiga aylanishi mumkin. Kazuo Isigurani oling. Yapon bu yerga 5-7 yoshida kelgan, hozir mana Nobel mukofotini ingliz adabiyoti uchun oldi. Va hattoki shu qadarki kitoblarida bironta yo yapon yoki yo bironta qora tan yoki o'zbek yoki boshqa narsa hindu uchramaydi. Hammasi ingliz. Mana misol.